Xo'p, endi mana shu Isoqovlar oilaviy ansamblini biri sozandalardan bu kishi Zafarjon Isoqov o'zlari ham mana shu O'zbek davlat filarmoniyasida xizmat qiladilar. Hozir bitta doiradan usul ko'ramiz, eshitamiz, ana undan keyin aytishuvga o'tamiz. Marhamat. Ya qoyil, qoyil. Ana zo'r bo'ldi. Ha. Salomat bo'ling, salomat bo'ling Zafarjon. Mana
Ha. Ana. Eshitdingizmi? Eshiting. Ayting o'zlari eshitsinlar. Ana. Ta'zim. Ta'zim qiling. Bu baho uchun ta'zim. Bosh eking, bosh eking bundoq. Bunday baholi qayerdan olasiz? Ha, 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 ana, ha, malades, ana, farosatli yigit, mana ko'rdingizmi, ta'zimdan ham gulli berdi. Baraka toping. Ey! Kimsan, doirachilarning piri, usta olim Komilov tirilib keldi dedilar. Ha, bunday bahoni kimga berishadi? Ana. Shuning uchun ta'zim qiling dedim. Ana, baraka toping. Rahmat, Zafarjon. Xo'p. To'g'ri. O'shalarning ruhi qo'llasin. O'shalarning ruhi shod bo'lsin. Ilohim. Talat Sayfiddinov, Qahramon Dadayev. Ha. Alloh akbar. Ana.